Assalomu alaykum do'stlar, Namangandamiz. Navruz ko'cha, G'alcha qishlog'idamiz. Bu yerda har xil gullar bor ekan. 1700 so'm deb 1,5 mingdan qilib berasiz-a, ko'p olganga 1,5 mingdan qilib berilar ekan. Bu yerda har xili bor ekan. Ko'rib turganlaringdek qizil, pushti, oq, siyoh rang, har xil ranglilari bor ekan. Manusi qancha bunisi? Bu ham 1,5 ming so'm qilib beriladi, ko'p olganga. Manulari 1200 so'mdan ekan. Har xil ochilar ekan. Ko'rib turganlaringdek gullarni koniga kelganmiz mana. Bu yoqda ham gullar, bu yoqda ham gullar. Turidan bor. Kelaverasizlar do'stlar. Egalar telefon nomerlarini berish xohlamadilar. Namangan viloyat, Navruz mahalla, G'alcha qishlog'idamiz do'stlar. Ko'rib qo'yasizlar. Shu Navezdagi polni gul sotadigan joy. Kelib, aylanib, xohlagan gullarni olib ketsanglar bo'laveradi. Mana oldi tomondan ko'rinishlar. Kelaverasizlar do'stlar.